qo'shamiz. Okay. Tak. Demak, bugun siz bilan pastga o'tamiz. Presentlarni ko'rib chiqdik. Simple continuous, perfect continuous qilib. Endi давайте past haqida gaplashib chiqamiz. Used to, woodlarni ham bugun ko'rib olamiz. Perfect bilan perfect continuous keyingi darsga qoldiramiz, xudo xohlasa. Okay. O'z bilasiz, past simple o'tgan zamonda bitta aniq vaqtda qilingan ish harakati, kecha yiqilib tushdim, bir narsa degan narsalar. Single completed action bir marta bo'lgan, bajarilgan, o'tgan zamonda qolib ketgan bo'ldi. Tom and I played a game of chess and he won. Keyin Tom bilan chess o'ynadik, keyin u yutdi. Habits in the past, o'tgan zamondagi odatlaringiz. Xuddi bu present simple'da habitlaringiz bor-ku, men har doim ertalab 7 da yugurishga chiqaman degan narsa. O'shani kichkinaligimda har doim chiqardim. Har doim bunday ish qilardim deganingizda ham habitsni gapirsangiz bo'ladi. Did you collect stamps when you were younger? Nima yosh bo'lganingizda, bola bo'lganingizda deyapti. Stamp yig'armidingiz? Stamp nimaligini bilamiz? Marka. Marka derda. Marka yiqqanmisiz deyapti. Permanent situations in the past. Permanent nima edi? Bo'lib turadigan. Davom etdi. Doimiy deylik, davomiydan ko'ra. A famous footballer lived in our house before we bought it. Bizni uy sotib olishimizdan oldin u uyda mashhur futbolist yashagan deyapti. Bu permanent, uni ishi bo'lgan doimiy ishi. General truths and facts. Umuman olganda faktlar o'tgan zamon haqida. Crossword didn't become popular until 30s deyapti. 1930-yillarda crossword mashhur bo'lib ketgan degan narsa. Mana shu ajoyib grammatikada qarang. 930-yilgacha crossword mashhur bo'lmagan deganini ma'nosi 30-yilda mashhur bo'lib ketdi degan ma'noni chiqarib beradi. Okay? Readinglarda bu grammatikani ko'p ishlatadi. 1930-yilgacha crossword mashhur bo'lmagan edi desa, hop endi nima degani desa, o'sha 30-yilda mashhur bo'lib ketdi degani bo'ladi. Okay? The main events in a story. Mana shu juda yaxshi narsa. Buni hozir past continuous bilan solishtiramiz. Bir hikoyadagi asosiy voqealar. The referee blew the whistle and Simon passed the ball to James who ran towards the goal. Referee hushitagini chaldi, Simon koptoni uzatdi, u yugurib ketdi. Ya'ni siz kecha bo'lgan voqealarni aytib bersangiz, ishlar ketma-ket bo'ladi. Ana o'shalarni past simple deb berasiz. Xo'p, buni sherigi sifatida nimani gaplashamiz desa, past continuous gaplashasiz. Misol uchun, men bugun ertalab soat 7 da uydan chiqdim, avtobus keldi, avtobusga chiqdim. Avtobusda bitta bola oyisidan telefon so'rab yig'layotgan ekan. Farqi nima bo'ldi? Turdim, chiqdim, bla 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 bla. Asosiy ish harakatlari sizni o'qishga kelayotganingiz, hikoyani asosiy qahramoni sizsiz. Qildim deyapsiz, keyin fonda bitta bola yig'layotgan edi deysiz. Uni siz past continuous deb berasiz. O'shaning uchun aytyapti, storydagi asosiy voqealarda. Keyin avtobusim buzilib qoldi, balobattar, darsga sal kech qolib keldim. Kelsam ustoz mavzuni tushuntirayotgan ekan. Men tushuntirib turganimda siz kirib keldingiz. Asosiy voqealar sizni kirishingiz, kelishingiz bo'lyapti. Fonda men dars tushuntiryapman, fonda bola yig'layapti, fonda yomg'ir yog'yapti va hokazolar. Hozir uni past continuousga o'tganida yana aniq gaplashamiz. Shu storylarning asosiy voqealarini odatda simple deb beradi, deyapti-da. Keyin sizda bo'lsa nimani gaplashdik? I do like ice cream. Men haqiqatdan ham morojneni yaxshi ko'raman. Xuddi shu narsani o'tgan zamonda qilsa ham bo'ladi. Why didn't you win your match yesterday? Nega matchni yuta olmadingiz desa, we did win. Biz rostdan yutdik deyapti-da. Ya'ni g'alaba qozonganiga emphasis qilib beryapti. Chunki bundan so'rayotgan odam sen yutmading deb aytyapti. Reallikka nima teskarisini gapiryapti. Bu yo'q, men rostdan yutdim deb I did win. Who told you I didn't? Kim senga meni yutmadi dedi deyapti. Haqiqatdan ham yutdim degan narsani shu did bilan chiqarib beryapti. We lost 5-0, but at least we did into the final. Biz 5-0 ga yutqazdik, lekin baribir amallab shu finalga chiqdik degan narsani beryapti. Ya'ni finalga chiqa olganiniga urg'u beryapti. Va keyin esingizda bo'lsa nima dedik? Men bu
contrast linker bir-biriga teskari narsani gapirganda kuchaytirib berishga diddan yoki do'dan foydalanadi. Yosh kattalar misol uchun ko'p kitob o'qiydi, lekin yoshlar ham anchagina o'qib qo'yadi internetda deb berganimizda ham young people do read deb bergan edik. Prosta kontrastni chiqarib berishga dedik. Xuddi o'sha qoidani bu yerda ham beryapti. O'zi e'tibor beradigan bo'lsangiz, past simple bilan presentni holatlari почти bir xil bo'ladi. Faqat farqi nima desa, bu o'tgan zamonda sodir bo'layotgan bo'ladi. Mana kundalik habitlarimizni beramiz, present simple deb bo'ladi. O'tgan zamonni habitini bersak, past simple bo'lar ekan. Hozirgi zamondagi permanent situation, men Chilonzorda yashayman, siz permanent situation bu. Siz buni present simple deb berasiz, lekin bolaligimda Yunusobodda yashaganman, siz u bolaligingiz haqida permanent situation. Ya'ni general truths and facts, faktlar, present simple da misol uchun. Ingliz tili oson til desam, men present simple deb beraman. Yoki de Afrikada har doim issiq bo'ladi desam, fact, general truths bor. Xuddi o'shani o'tgan zamondagisi 1930-yilda mana bu narsa mashhur bo'lib ketgan. Bu ham fakt haqida gap ketyapti. Keyin the main events in the story, endi bu past simple o'ziga xos nimasi vaziyatida. Urg'u solib beradi o'sha win. Haqiqatda really ga sinonim qilib ko'rsangiz bo'ladi mana shuni. Nega yutqazding desa, men rostdan yutdim deydi-ku. O'sha rostdanni deb beradi-da. Okay. Buni bilasiz, verbga balobatlar aytib o'tirmanman-da, so'rovga, inkorga balobatlar hammasini yaxshi bilasiz. Irregular verbni bir ko'rib qo'yish kerak lekin, noto'g'ri fe'l ro'yxatini, okay? Aksariyatini bilasiz, повторение-da. Okay, demak past continuous o'tgan, davomiy zamon, buni bilasiz, was were-ga deydi, ing qo'shib gaplashamiz deydi. Bundan muammoimiz yo'q. Prosta qachon ishlatilardi, nima edi, bitta takrorlash ko'rib qo'yishimiz kerak. Qachon ishlatilardi desa, o'tgan zamondagi aniq bir vaqtda jarayonda bo'lgan, sodir bo'layotgan ish harakati. Misol uchun kecha soat 5 da, deyapti, I was reading my new book. Men yangi kitobimni o'qiyotgan edim. O'zbekcha bilan bir xil qilayotgandim, qilayotgan bo'laman-da. Xuddi o'shani continuousligini his qilsangiz bo'ldi-da. Demak, kecha o'tgan zamondagi aniq bir vaqtda jarayonda bo'lgan, bajarilayotgan ish harakati shu. Temporary situations in the past. Mana shu biz aytgan grammatikamiz esingizda bo'lsa, men shu kunlarda Harry Potter o'qiyapman deb aytdik o'tgan safar. Hozir men sizga dars o'tib turibman, qo'limda Harry Potter kitobi yo'q. Lekin hozir nutqi atrofida bir hafta 10 kun, balki 6 oydir qisqa, davomiy, lekin yaqinda tugaydigan ish harakatini present continuous bilan beriladi-da. Misol uchun biz uyda hozir remont qilyapmiz desam, men sizga dars o'tyapman. Men remontda qatnashmayman ham o'zi aslini olganda, lekin hozirgi kunlarda vaqtincha qisqa sodir bo'layotgan ish harakatini present continuous bilan beradi-da. Men shu kunlarda ingliz tilini o'rganyapman. Keyin deb aytishingiz mumkin kafeda o'rtog'ingiz bilan gaplashib o'tirganda. Lekin siz u joyda qo'lingizda kitob bilan dars qilganingiz yo'q. Keyin siz buni bir umr qilmaysiz. Bugun boshladingiz, 3-4 oy o'qiysiz, sertifikatingizni topshirasiz, bo'ldi anglizga tashlasiz, boshqa faningizga o'tib ketasiz. Bu ham sizda nutq atrofida vaqtincha qisqa bo'layotgan ish harakati. Xuddi shuni o'tgan zamonga solib qo'ysangiz ham bo'ladi. Ya'ni Greg was living in London at that time. Misol uchun siz Toshkentdasiz, Londonga sayohatga bordingiz. Londonga sayohatga borsangiz, boshqa bitta Greg degan o'rtog'ingizni uchratib qoldingiz. U aytaylik italiyalik odam. Siz qarasangiz, u siz uchrashib qolgan vaqtda vaqtinchalik Angliyada yashab turgan ekan, nimadir ish bilan borganmi, sayohat bilan borganmi. Greg was living in London. Yokida kecha anchadan bir anaqa uchratmagan simdoshingizni kimdir ko'rib qoldingiz, nimalar qilyapsan deb so'raysiz. Keyin aytadi, men anglizga o'qiyapman degan narsani beradi, xuddi present simple da. Lekin siz aytasiz, when I met aytaylik kimmi? Tony yesterday, he told me that he was learning aytaylik Uzbek. U o'zbek tilini o'rganayotganini aytdi. U kitob daftar bilan qo'lida ushlab olmadingizmi? Siz o'tirib, u bilan kafeda aytib gaplashdingiz va hokazo bo'ldi. U hech qanaqa dars qilayotgan odam emas edi, lekin aytdi, "Men shu kunlarda o'zbek tilini o'rganyapman" dedi. 3-4 oy oldin boshladi, 3-4 oy yana o'rganadi, bo'ldi.
Demak, bu nima desa, o'sha aniq bir vaqtda davomida bo'layotgan qisqa davomiy ish harakati. Keyin buni tugaydi, bir umrga davom etmaydi, okey? O'shaning uchun vaqtincha deb beramiz, okey? Keyin ana annoying habits, annoying past habits. Buni gaplashuvdik. Qivuradi, har doim kech qovuradi, narsalarni unutib qo'yaveradi deganda present continuous edi. Xuddi shuni o'tgan zamonga aytsangiz bo'ladi. Biz kichkinaligimizda opam meni har doim nima qilardi, xafa qilaverardi, qitmirchalik qilaverardi va hokazo va hokazo. Bolaligingizda annoy qilgan narsa sizni. When we were young, my brother was always borrowing my toys. Biz bola bo'lganimizda akam har doim o'yinchoqlarimni olib qo'yaverar edi. Va u sizni oldin annoy qilgan, hozirgi aloqasi yo'q. Просто bolaligingizda bo'lib qolib ketgan voqea bo'lyapti. Ko'ryapsiz, present simple bilan past simple, present continuous bilan past continuous qoidalari bir xil bo'ladi. Faqat nima desa, shu ish harakati qachon bo'ladi? Hozirgi kunlarda present. Bolaligingizda o'tgan zamonda qolib ketgan vaqtni pastga turadi-da. Endi future keyingi safarlarda gaplashamiz, xudo xolos. Actions in progress over a period of time. Daniel was playing video games all morning yesterday. All day, all morning gap ko'rgan edik o'tgan safar ham. Kecha ertalab bilan faqat naqa kompyuter o'yin o'ynadi deyapti, video game o'ynadi degan narsani berdi. O'ynayotgan edi deydi o'zbekchada. Bu sal inglizcha bilan o'zbekcha kelishmay qoladigan vaqt emasda. Demak, o'tgan zamondagi bitta davr ichida qilib turgan ish harakatini berar ekansiz. Atak to'g'risini aytganda bunaqa hech ko'p ko'rmagan ekanman. Daniel was playing video games all morning yesterday. Mashina men ko'p uchratmagan ekanman qizg'in. Two actions in progress at the same time. Mana shu ham zo'r narsa. Ikkita barobar bo'layotgan ish harakatlarida, kecha oyim uyni supurayotganda, men oynalarni yuvayotgan edim degan narsa masalan. Were Ula and her friends playing Monopoly while we were playing Drought. Biz Drought o'ynayotganimizda Ula bilan o'rtog'im Monopoly o'ynayotgandi degan narsani beryapti-da. Demak, sizda mana bunaqada ish harakati. Alaykum assalom, kiring. Tak, demak, bizda mana bu jingalakni continuous davomiy ish harakati deydigan bo'lsak, ikkita baravar ketadigan ish harakati bor, ikkita baravar sodir bo'ladi. Misol uchun, men mavzu tushuntirayotganda siz meni eshitib o'tiribsiz. While she was explaining, I was listening to her bo'ladi. Siz ashula eshitib o'tirganingizda, aytaylik, kimdir ashulaga raqsga tushayotganda ikkita baravar bo'layotgan ish harakati. Biz buni odatda while bilan bog'laymiz o'rtoqlar. Mana shuni eslab qoling, okay? While I was playing, while I was cooking, my sister was cleaning the kitchen. Misol uchun, men ovqat qilayotganimda opammi singlimmi uyni, to'g'risi oshxonani tozalayotgandi. Ikkalamiz baravar qilyotdik shu ish harakatini. Endi qarang, mana shu joyda juda chiroyli grammatika bor. Buni siz ishlatsangiz umuman har doim leveli chiroyli chiqadigan narsa. Demak, nima? Sizda while'li gapni, ikkita while'li gapni bog'layotganingizda, to'g'risi while'li ikkita continuous gapni bog'layotganingizda, agarda ikkala tomonda ham subjecti bor-ku, ya'ni I, you, deylik, Jane bo'lsin, va shu farqi yo'q. Ikkala tomonning ish harakatini bajaruvchisi bir xil bo'lsa, nima qilsak bo'ladi desa, mana shu IUVlarni, ya'ni subjektlarni tashlab ketsak bo'ladi. Qoida qilib yozib o'tirmayman o'rtoqlar. Okay? O'zi eslab qoladigan, practice ishlatadigan narsa. Nima deyapman, qarang. While I was walking in the street, I met Jane. Men ko'chada shu aylanib yurganimda Jane ni uchratib qoldim. Bu yerda ikkita ish harakati bor. Nima? Прогулка qilib aylanib yurish va uchratish. Uni kim bajaryapti? Men bajaryapman. Ikkalasining ham subjekti bir xilmi? Ha, endi nima qilsam bo'lar ekan desa, men olar ekanman deb buni while I was walking o'rniga while walking I met Jane derkanman. Shunchaki I was ni umuman tashlab ketaman-da, faqat ingli fe'limiz qoladi. Was ham tushib qolyapti, ko'ryapsiz, While walking in the street I met Jane. Ko'chada aylanib yurib Jane ni uchratib qoldim. O'zbekchada ham shunaqa-ku. Lekin bizda ana while degan narsa yo'q-da. Qilib ib deb keturamiz, o'zi chiqib keturadi-da. Ya'ni misol uchun while Jane was
playing playing tennis, she aytaylik broke her arm. Ne? Tennis o'ynayotganda qo'lini sindirib oldi dedik. Давайте menga mana shunda ish harakatini toping, egani toping va hokazo tashlab ketib qilib beringchi. While playing tennis. Shu yerda she qo'yishimiz sal g'alati tuyulmaydimi sizlarga? Rahmat. Nega Jane qo'yamizda kimligini bilishimiz kerak-ku. Naqa while playing tennis she broke her arm. She kim degan narsa kelib chiqadi. O'shaning uchun Jane'ni nariga gapga olib borib qo'yib qo'yganingiz ma'qul bo'ladi. Okay? Tennis o'ynayotganda qo'lini sindirib oldi. Ha. Da, u ham to'g'ri. Aniq aytyaptilar, nima deydi? Part 1 bor-ku readingda. Bo'lib qoladi. Subjectini aniqlab qo'yib olsangiz bo'ladi. Okay. Demak, mana sizga juda ham chiroyli grammatika bu o'rtoqlar. Okay? Yana e'tibor beradigan narsangiz while ko'pincha continuous bilan birga yuradi. Okay? Well, hop, nimaga buni aytayotganimni keyingisida ko'ramiz. Endi qarang, keyingi qoidani aytib beryapti. Background information, ya'ni fonimizdagi ma'lumot. Hozir sizga hikoya bo'ladi, asosiy qahramonimiz siz va foni bo'ladi dedik-ku. Ana shu narsa. The sun was shining, the birds were singing. Liza opened the window and looked out. Voqea Liza haqida. Liza oynani ochib ko'chaga qarabdi. Oynani ochib ko'chaga qaraganda quyosh charaqlayotgan edi, qushlar sayrayotgan edi. Nima bo'lyapti desa, sizda asosiy voqealar va uni foni bo'ladi. Asosiy voqealar past simple da yuradi, fonini continuous deb berasiz. Okay? Well, demak, tak. Bunga o'zim misol tuzishim shart emas-ku, bog'lovchi bilan bermabdi-da. Davaychi biz bog'lovchi bilan gaplashsak. Bizda yana when, while, as kabi fe'llar bir-birini o'rnini fe'l deyman, bog'lovchilar bir-birini o'rnini to'ldirib kela oladi. Ko'proq when simple bilan yuradi. While bilan as ko'proq continuous bilan yuradi. Nima deyapmiz? Qarang. When Jane fell, she was playing tennis. Jane yiqilib tushganda u tennis o'ynayotgan edi degan narsa. Lekin mana shu tennis o'ynayotganda yiqilib tushdi desam, lutshman while Jane was playing tennis, she fell bilan bergan ma'qul. Ya'ni continuous bilan while yaxshi yuradi. Nima simple bilan when. Mana bu yerga as ham qo'ysangiz bo'ladi, bemalol. Okay. Xo'p, demak, o'sha gap fondagi ish harakatini biz ing deb beramiz va hokazo ketaveradi. Bu menimcha juda yangi informatsiya emas sizda. Даже bo'lishi mumkin, balki mana shunaqa qoidali nomi bilan bilmagandirsiz, uni ishlatib yurgansiz, problema bo'lgan. Shu повторение ketyapti. When one action in the past interrupts another, mana shu juda ham chiroyli qoidalardan bittasi. In progress, we use the past simple and the past continuous together. Nima deyilyapti? Qarang. Bizda o'tgan zamonda ish harakati ikki xil bo'ladi. Bittasi qisqa, bittada bo'ladi, ikkinchisi davomiy bo'ladi. Xuddi mana bundagi Jane tennis o'ynayotganda yiqilib tushdi degan narsa bo'lyapti. Bitta davomiy ish harakati bo'lyapti-da, uni interrupt nima degani endi yaqinda ko'rdik-ku. Bo'lishda, u anaqa tennis o'ynab turganda yiqilish bu ishni bo'lib qo'ydi. Ana o'sha paytda davomiy ish harakatini siz continuous deb berasiz, nimani bo'lib qo'ygan qisqa ish harakatini simple deb berasiz. Mana men bitta ikkita continuous jingalak qilib chizdim-ku, buni odatda men bunaqa qilib ko'rsatib beraman men. Bitta ish harakati davom etib turganda, ikkinchi shartda o'rtasidan bo'ladi. Mana men davom etgan jingalagi continuous bo'ladi, mana simple bo'ladi. Bu qisqa birdaniga sodir bo'ladigan ish harakat. Misol uchun, u devorni bo'yayotganda yiqilib tushdi deydi-da. Yiqilish davomiy bo'la olmaydi. Bittada yiqiladi bo'ldi. Bo'yash davomiy bo'lib turadigan narsa. Shuni aytyapti. I was playing on my computer when it suddenly crashed. Anaqa kompyuterimni o'ynayotgandim. To есть u buzilib qolganda va o'zbekchaga tarjima. Короче, kompyuterimni o'ynayotgan edim, qachonki u buzilib qolganda. To'satdan buzilib qolganda men kompyuterimni o'ynayotgandim-da. G'alati tomoni bizda
birinchi uli qismini tarjima qilamizda, referencing yemay qoladi. Xuddi biz birinchi men kompyuterim birdaniga buzilganda men uni o'ynayotgandim, o'zbekchada yaxshiroq chiqadi. Bu yerda hozir angliski endi omadini bersin. I was playing on my computer when it suddenly crashed. Mana ingliz tilida bitta yaxshi tomoni when'li gap xohlasam, boshiga xohlasam oxiriga chiqazib yuboraman-ku. O'zbek tilida mana shu ayotganda, ganda degan narsani birinchi tarjima qilinadi. Har doim. Mana shuni aytishim mumkin. When my computer suddenly crashed, I was playing it desam ham bo'ladi ingliz tilida. Xuddi shu gapni o'zini, lekin o'zbekchada har doim when bilan while turgan gapni birinchi tarjima qilib olasiz. Shunchaki qulayligi jihatidan, o'zbekchaga yaqinroqligi jihatdan, okay? We don't use past continuous for regular or repeated actions in the past. Buni bildik. When we were on holiday, we played volleyball every day. Biz holidaylarimizda har kuni voleybol o'ynadik. We were playing demaymiz. Adini bersin bilamiz. Muammosi yo'q. Keyin stative verb bilan haqida gaplashgandik, ya'ni holat fe'llari. Aqli, nima idrok dedi, his tuyg'u, sezgi fe'llarini continuousda bermaymiz degan edik. O'sha deyapti, любой continuousda ularni ishlatmaymiz. Shuni eslatib o'tyapti. 7-betga bir qarab qo'y deyapti. Omadini bersin. Xo'p. See, smell, sizlarga uni shularni ikki xil ishlatilishini tashlab beraman dedim, hozir mamamga yozib qo'y, esimdan chiqib qoladi bo'lmasa. Mamam? Wordgami? Давайте mana. Okay. Hozir mamamga task qo'shib qo'ysam, keyin esimga tushadi. Xo'sh, stative verbs. Seshatib yozib qo'yamiz. Bugun eslatadigan bo'ldi. Okay. Xo'p, yaxshi. Endi kitobga qaytamiz baribir. Okay. Endi qarang, past perfect bilan perfect keyingi darsga qoldirib turamiz. Biz qiladigan narsamiz mana bu bir used to larni eslab olaylik. Used to li esingizda nima edi? Used to eski odatlar hozir bajarilmaydi bu уже. Siz buni juda ham yaxshi bilasiz. Misol uchun men bolaligimda har doim suzishga borardim. I used to go swimming when I was a child. Xo'p, o'zi used to ni funksiyasi nima desa? Used to ni funksiyasi mana bu gapdan sizni qutqarish. Now I don't go swimming degan gapdan qutqarish used to ni funksiyasi. Oldin qilardim, hozir qilmayman. Siz aytsangiz bo'lardi, I went swimming in my childhood, but now I don't go swimming degan gap aytmaysizda, I used to go swimming deb qo'yasiz. Used to ni ishlatdingizmi? Bo'ldi, siz shunchaki oldin qilardim, hozir уже qilmayapman degan ma'noni chiqarib berasiz. Okay? Xo'p, ana endi buni inkori bilasiz. I didn't used to go swimming. Misol uchun men bolaligimda suzishga bormasdim. Demak, hozir borsangiz kerakda. Okay. Savol qilsangiz did bilan ishlayverasiz. Mayli. Ana endi bizda used to ga sinonim bo'la oladigan narsa bor. Nima bu? Would. Sizga g'alati tuyulishi mumkin. Biz would you like to do something ma'noda ko'ryapmiz, xohlaysizmi va hokazo. Lekin siz просто так I used to go swimming, I would go swimming in my childhood qilib bersangiz ham bo'ladi. Buni aslida juda kichkina farqi bor ma'nosida. Hozir kitobda jo'natganmi yo'qmi bilmadim. Nimaga jo'natgan? Tushuntirganmi yo'qmi bilmadim. Past habits, particularly for distant past debdi. Uzoq o'tmishdagi odatlarni would bilan beramiz debdi. When I was very young, my grandfather would take me to the park. O'sha bolaligimda va kichkina bo'lganimda dodam parkka olib borardi deyapti. Bu bo'lsa past habits and states particularly for distant past. Habitga state qo'shib qo'yibdi. My mother used to play a lot of squash before I was born. Men tug'ilishimdan oldin oyim ko'plab, rosa ham ko'p squash o'ynardi deyapti. Qarachi, farqi yo'q deb ko'rib ketavering. Okay, well, endi bizga DTMda bir ajoyib va g'aroyib farqlarini tushuntirib berishardi-ku, lekin men hech qachon hayotda o'shani farqini kimdir farqlaganini ko'rmaganim uchun tushuntirib o'tirmayman. 100 bilan. Okay. O'zi qoidasi mana ko'rasiz, bir xil bitta mana bitta state ham qo'shib qo'yapti-da. Sal bir
bilmadim, realniy qoidami, nerealniymi bilmayman, o'shaning uchun aytib o'tirmayman. Ko'lab ham u to'g'risida informatsiya topolmadim-da men. O'shaning uchun tashib ketamiz lutchi. We talk about past state, we can use used to but not would. Mana bitta mana shu narsani aytyapti. State ya'ni holatlarga nisbatan biza would dan foydalanmaymiz. Biza faqat used to dan foydalanamiz deyapti. We used to have a house that was right next to the park. Bizani uyimiz bor edi parkka yonida. State deganda biz endi faqat holati bo'lib to be'li narsalarni tushunishimiz kerak emas-da. State deganda ko'rdik biz o'tgan safar state verblarni, bir dunyo state verblarni ko'rdik. O'shalarning hammasi state degan qoidaga ishlaveradi. Okay? We would see bir narsa va hokazo ketaveradi. Xo'p. Ana endi be used to bilan get used to ni bilamizmi nimaligini? Be used to hamda get used to degan narsa bor. Ko'rganmizmi bu narsani yo'qmi? Balki ko'rgandirsiz, esingizda yo'qdir, давайте ko'raveramiz-da. Be used to nima degani desa, bu ko'nikkan degani. I am used to sleeping early. Men anaqa va erta uxlashga odatlanganman, ko'nikkanman. Bu meni har doim bajaradigan ishim-da. Yokida I have been living in China for 10 years already. Men уже 10 yildan beri Xitoyda yashayapman. So I am used to eating spicy food. Demak, nima deyapti desa, men 10 yildan beri Xitoyda yashayotgan edim. Shu sababli ham men achchiq ovqat yeyishga ko'nikkanman. Menda muammo yo'q, bemalol xohlaganimcha yeb tashlayveraman. Xo'p, ana endi bu qarang, bu ko'nikkan, bu holat haqida gapiryapti. Meni hozirgi holatim odatlangan, ko'nikkan holat. Endi men u odatga o'tganman, shu holatga o'tganimni get used to bilan beramiz-da. Bu ko'nikkan emas, ko'nikmoq deb tarjima qilganingiz ma'qul bo'ladi-da. Sal o'zbekchada chiqazib berish neudobniy-ku, lekin get funksiyasi o'zi nima desa, get bizada adjectivelarga, umuman holatlarga qo'shiladi, uni fe'lga aylantirib beradi. Nima degani? It is hot outside. Ko'cha issiq desam, isib ketyapti desam nima deyman? It is getting hot deyman. Issiqlashyapti, salqindan issiqqa o'tyapti degan narsa. Demak, bizada u holatni ish harakatiga aylantirib bera oladigan narsa-da, get-da. Shu jarayonni sodir bo'layotganini aytib beradi. Ko'nikkan ahvolim meni hozir men ko'nikkanman, muammosi yo'q, lekin men yaqinda ko'chib keldim Xitoyga deylik-da. Ozgina yeb endi ko'nikyapman. Ko'nikish holatiga o'tyapman degan narsa. Ana unda men getdan foydalanaman. I have recently moved to China. Men yaqindagina Xitoyga ko'chdim. Now I am getting used to eating spicy food. Men to'liq ko'nikmaganman hali. Lekin sekin shu ish harakati jarayon bo'lyapti. Yokida I have moved to city center. Have mas I moved bilan beraylik mana qilib 2 months ago. 2 oy oldin ko'chdim. Now I am getting used to sleep. Used to it's noise deylik. It's noise. Uni shovqiniga ko'nikib boryapman. Hali to'liq ko'nikib bo'lmadim. 5-6 yildan keyin bu shovqin hech narsa emas deb tuyulib qoladi-da. Unda I am used to deyman o'zi. Okay, well, bitta yana farqi nima desa, mana to be used to dan keyin o'rtoqlar faqat fe'l ishlatasiz. Okay? Mana get used dan keyin siz now ham ishlatishingiz mumkin. Va e'tibor berayotgan bo'lsangiz, nima ishlatdik bu yerda? ing dan foydalandik o'rtoqlar. O'zi ing qachon ishlatiladi desa, ot o'rnini bosmoqchi bo'lsa ishlatiladi-da. O'zi to get used to tak, I'm used to hazillashdim, men anaqani yomon hazillashdim lekin. Men bilan farqini yozib bermoqchi edim men. Men bu used to bilan. Sorry. Ya'ni eski odatlardan keyin faqat fe'l ishlatasiz, men ikkitasidan keyin noun yokida ing ishlatasiz demoqchi edim. Okay? Bitta pastki qatorga tushib qoldim.
Yomon kalla bo'ldi. Okay. Короче, mana shu odatlanmoq, ko'nikmoqdan keyin noun yokida ing ketadi. Men bu eski odatlar oldin qilardim, hozir qilmayman deganda, bunda oddiy fe'lingizdan foydalanaverasiz. Okay? Well, chalib qolmadinglar, bo'ldi, yaxshi bo'lib ketdi. Okay. O'zim chalib qo'yaman. O'zi we used to get used to ni nimagadir ko'pchilik o'quvchilar unaqa yaxshi bilmaydi. Скорее всего, o'rgatilmagan. Mana destinationda chiroyli bergan. Ko'rib turamizda. A situation that is familiar and no longer strange deyapti. Tanish situatsiya va bu boshqa strange emas degani, g'alati emas, ilji begin emas, sizga yod tushuncha emas, yod narsa emas degan. I didn't like being a goalkeeper at first. Goalkeeper kim? Darvozabonda golni keep qilib turadi, oldin olib turadi-da. Men deyapti goalkeeper bo'lishni yoqtirmasdim oldin, but now I'm used to it. Lekin hozir men ko'nikkanman, darvozada turibman, hammasi yaxshi bo'ldi shu. We want to talk about the process of becoming familiar with something, get used to. Demak, get used to sizda jarayonni aytib beradi. Hozir gaplashgan gapimiz. I'm gradually getting used to being a new team, bla bla bla. Shu. Hop, tak. Buni vocab, hobby, sports and games. Vocab anaqasi ham zo'rda. Bemalol mana shu get used to va hokazolarga ishlatsa bo'ladigan anaqalar, lug'atlar. Mayli, buni hozir gaplashib olamiz.